Mana siz bilan biz Qur'on Alloh azza va jallaning kalomi ekanligiga iymon keltiramiz. Xo'p, iymon keltirishimiz to'g'rimi? Biz iymon keltirishimiz shariat bizdan talab qilganda qami? Alloh taoloning kalomiga iymon keltirishlik nimani bizdan siz bilan bizdan talab qiladi? Qur'onni Allohning kalomi ekanligiga iymon keltirish ma'nosi nima? Birinchidan, Qur'oni Karim Alloh tomonidan nozil qilingan kitoblarning eng oxirgisi, o'zidan oldingi kitoblarda keltirilgan ilohiy ta'limotlarni tasdiqlaydi va ularni ustidan nazorat qiladi deb ishonamiz. Oxirgi kitob nozil bo'lgan avval kitoblarni tasdiqlaydi va ularni nima qiladi? Tasdiqlab nazorat qiladi. Dalil. Astad billah va anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi va muhaiminan alayh. Sizga ey Muhammad aleyhisselam özüden aldığı kitablarını tasdik etuvchi ve o kitablarını muvafıklaştıruvchi sıfatı da kitabını, Kur'an'ını nazil kıldık. Demek Allah Teala'nın şu Kur'an'ı avvalgi kitablarını makladı, muvafıklaştıradı, nazarat kıladı, tasdikleydi. Üçüncün, İncil'de Tavrat'ta kegen haberini biraderler, biz toğruyam, natoğruyam demeyimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler, la tusaddiquha ve la tukadzibuha. Tavratta manaka deyilgen, İncil'de manaka deyilgen dese, biz onu toğruyam demeyimiz, natoğruyam demeyimiz. Çünkü toğru desek, mana şu Yahudiler kitablarını özgertirvergen, Yahudiler nasaralar. Ular özgertirgen asana toğru deyip koysa hata okuyen bulamız. Şimdi onun içindeki hemen asana natoğru desek, toğru cayan var da. Çünkü Tavrat ve İncil'e bugün etkadımız, onun içindeki nesana biz hamasını yalan gelip çıkarmayımız, rast edin makamimiz hem, tasdiqlamaymiz hem. Bana şu ayetini tafsirinde İmam-ı Zamakhşari aytadı, bu kitap, başka kitaplar üstünden nazaratçı etip, nazil kılıngan, çünkü bu kitap, başka kitaplarını doğru ve anıqlığa güvahlığı beradi. İkinciden, Kur'an-ı Kerim'e insaniyet tarafından bir an özgertiriş kiritilmegen, ve kiritilişi mümkün ham emas. Çünkü Alloh tomonidan himoya qilinadi. Biz shunda deb e'tiqod qilamiz. Aytdik, astagfirullah, inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Albatta biz bu zikrni, Qur'onni biz o'zimiz nozil qildik, biz o'zimiz saqlab beramiz dedi. Alloh taolaga hamd sano bo'lsin. Agar bizni o'zimizni holimizga tashab qo'yganda allaqachon o'zgarib ketgan bo'lardi Tavrot bilan Injilga o'xshab. Lekin Alloh o'zi saqlab beraman dedi. Bu muammoni biz yelkamizga qo'ygani yo'q. O'ziga hamd sano bo'lsin. Uchinchidan, Qur'oni Karim aziz, ya'ni kuchli va izzatli kitobdir. Kim bu Qur'onga kufr keltiradigan bo'lsa, kuchsiz bo'ladi, xor bo'ladi. Va innahu la kitabun aziz. Shubhasiz u aziz kitobdir dedi Alloh azza va jalla. Ya'ni Qur'on bilan kim baslashmoqchi bo'lsa, bellashmoqchi bo'lsa, Qur'on uni mot qilib qo'yadi. Qur'on uni mot qilib qo'yadi. Chunki Qur'on oyatlarida aytilgan ilmiy haqiqatlar 1400 yil burun. Mana 20-21 asrga kelganda kashf qilib boryapti insonlar. İnsanlar kashf qildik, manaqa kashfiyot topdik deb chiqsa, Qur'onda 1.5 yil burun aytib qo'yilgan bo'ladi. Tushunarlimi? Hech kim Qur'on bilan bellasha olmaydi. Qur'on mot qilib qo'yadi. To'rtinchidan, Qur'oni Karimga botil narsalar, ya'ni uni yolg'onga chiqaradigan behuda narsalar mutlaqo yaqinlasha olmaydi. Doim musaffolik holatida, musaffo holatda turadi. Astagfirullah. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Unga oldidan ham, ortidan ham hech qanday botil, nohaqlik kela olmaydi. U hikmat va ham degas tomonidan nozil qilingandir. Mana shu Qur'oni Karimni ichidan xato topaman, musulmonlarni mot qilaman deb qancha ateistlar, dunyo ilmidagi professorlar kirgan va qanchalari iymonga kelib ketgan. Ya'ni Qur'on yenggan ularni. Modomiki quluflanib olmabdimi? Iymon kelishiga sabab bo'lgan. 5-dan. Qur'oni Karim taqvodor zotlarni ikki dunyo saodatiga eltuvchi bo'lgan bir hidoyatdir. Astagfirullah. Zalikal kitob la rayba fi hudan lil muttaqin. Bu Qur'on unda shubha bo'lmagan kitob hamda taqvodorlar uchun hidoyat manbasidir.
E'tibor beringlar. Hammaga emas Qur'onning hidoyat manbasi bo'lishi. Hammaga emas taqvodorlarga haqni istadi, Parvardigor qalbimni hidoyat qilgin, to'g'ri yo'lga boshlangin deb sid qildidan duo qilib, taqvoda tursa, Qur'on yo'l ko'rsatadi. 6-dan. Qur'on Karim namozni to'kis ado etadigan, zakotni beradigan, oxiratga aniq ishonadiganlar ixlos bilan amal qiluvchi bandalarga hidoyat va rahmatdir. Astad billah, hudan va rahmatan lil muhsinin. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ Kimga hidoyat ekan? Solih amal qiladiganlar uchun hidoyat va rahmat manbai jihatidan ular namozni barkamol ado etadilar, zakotni o'z joyiga beradilar va oxiratni tasdiqlaydilar. Mana shularga hidoyat bo'ladi. 7-dan. Qur'oni Karim mu'minlarning barcha moddiy va ma'naviy kasallariga shifo va rahmat. Shifo va rahmat. Moddiy kasalliklarga, ma'naviy kasalliklarga ham. Endi unga iymon keltirmasdan zolim bo'lganlarga esa ana shu ziyonda turibdi ular zolimligi uchun. Shu ziyonlarni ziyoda qiladi. Astagfirullah. Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un va rahma lil mu'minin va la yaziidu zolimina illa khasara. Biz Qur'ondan mu'minlar uchun shifo va rahmat bo'lgan oyatlarni nozil qilamiz. Akalar, Qur'on shifo. Insonning joni, nafsi xotirjam, qalbi sakinatda bo'lish uchun dunyo matohini o'zi yetmaydi. Nafsiz, qalbi saskin topish uchun ozuqa bu Qur'on. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilyapti. Ogoh bo'linglar. Ogoh bo'linglar. Qalblar faqatgina Allohni zikri bilan orom oladi. Qur'on o'qiysiz, qalbingiz orom oladi. Tasbih tahlil etasiz, qalbingiz orom oladi. Qalbni xotirjamligi Allohni zikri bilan. Shuning uchun birodarlar, mana shu Allohni zikri vala zikrullohi akbar deydi Alloh taolo. Allohni zikri juda ham buyuk narsa. Tinimsiz ravishda zikrda yuraylik, jon akalar. 8-dan. Qur'on qalblarni jonlantiradigan ilohiy zikr bo'lib, ruhlarga huzur baxsh etadi. Astagfirullah. Sod val Qur'oni zikr. Sod zikr manbai bo'lmish Qur'onga qasam. Insonning qalbini xotirjam bo'lishiga Allohning zikri bilan bo'ladi. 9-dan. Qur'on insonni baxtli hayot kechirishi uchun lozim bo'lgan ma'naviy ruhdir. Astagfirullah. وَكَذَٰلِكَ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ رُوحًا مِنْ اَمْرِنَا Ey Muhammed Aleyhisselam, şunday qilib, amrimiz bilan sizga ruhni, ya'ni Qur'onni vahiy qildik, nozil qildik. Alloh taolo bu yerda Qur'oni Karimni ruh deb nomladi. Chunki bu kitobning ichida nafsni jaholat o'limidan saqlaydigan hayot bor. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum.